Barchaga assalomu alaykum. Siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Bugungi videoroligimizda 5ta burch taqdir belgisi haqida aytib o'tamiz. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Qisqichbaqa burji. Qisqichbaqa burjining vazifasi bu dunyoni sevgi bilan to'ldirish. Kuchli oila qurish va o'z farzandlariga imkon qadar ega bo'lishlari kerak. Ular o'z farzandlarini sevgi va uyg'unlikda tarbiyalashlari kerak. Va shu bilan dunyomizni biroz yaxshilaydi. Parizod burji. Tug'ilganda parizod burjiga moslashuvchan aql va rahm-shafqat hissi beriladi. Ular yordamida boshqa odamlarga baxtli bo'lishga yordam beradi. Tarozi burji. Tarozi burji yashirin haqiqatni bilib olishlari va qiyin hayotiy vaziyatga tushib qolgan odamlar bilan bo'lishishlari kerak. Tarozilar bu nozik psixologlardir. Ular do'stlariga, oilasiga va yaqinlariga hayotiy chalkashliklardan chiqish yo'lini topishga yordam beradi. O'qotar burji. O'qotar burji yolg'on va aldovlar tomonidan aldangan juda samimiy odamlar. Shuning uchun ularning asosiy vazifasi haqiqatni ko'rishni xohlamagan yoki ko'rmaydigan odamlarga yetkazishdir. Qovg'a burji. Qovg'a burji tabiatan sabr-toqatli odamlar bo'lib, ular odamlarga yashirin iste'dodlarni ko'rishga imkon beradigan oldindan ko'rish qobiliyatiga ega. Qovg'a belgisi vakillarining vazifasi boshqa odamlarga ularning iste'dodlari va hayotiy maqsadlarini ochishda yordam berishdir. Baliq burji. Baliqlar sezgir va rahm-shafqatga moyil. Ushbu sovg'a baliqlarning o'zlarining vazifalarini bajarishga yordam beradi. Hayotga bo'lgan qiziqishni yo'qotgan yoki yo'qolgan odamlarga yordam beradi. Ba'zida yurakdan yurakka aytiladigan oddiy suhbat odamga hayotining sayohatini davom ettirish uchun aql va aniqlik beradi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi. Qarshi olsak.